Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Avval xabar qilinganidek, butun respublikamizda bo'lgani kabi Andijon viloyati hududida ham joriy yilning 1-iyul kunidan 31-iyul kuniga qadar kibermadaniyat yuksaltirish oyligi kompleks targ'ibot tadbirlari o'tkazilishi belgilanib, targ'ibot ishlari barcha shahar tumanlarida yuqori saviyada jadal sur'atlarda davom ettirilmoqda. Xususan shu targ'ibot tadbirlarining o'tgan 20 kunligi davomida viloyat bo'yicha 157 marotaba huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mahalliy hokimliklar ishtirokida 1,515,000 nafardan ziyod auditoriya ishtirokchilariga kibermadaniyat oyligini o'tkazilishidan ko'zlangan asosiy maqsad tushuntirilib, barcha ogohlikka chaqirildi. Shuningdek, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlardan foydalanib kelayotgan qatlam yuqori ko'rsatkichni tashkil etayotganligini inobatga olgan holda targ'ibot tadbirlarini 64 internet nashrlarida, 229 ijtimoiy kanallarda hamda 336 guruhlarda jami 729 ijtimoiy tarmoqlarda keng yoritildi. Shu sababli 294 onlayn translyatsiya qilingan manbalar orqali 4,160,000 nafar fuqaro kompleks tadbirlardan xabardor qilindi. Aholining barcha qatlamlarini jalb etish borasida ommaviy axborot vositalari imkoniyatidan keng foydalangan holda 9 marotaba markaziy, 89 marotaba mahalliy televideniyalarda, 13 marta radio hamda 23 gazeta va jurnallar orqali chiqishlar qilinib, aholi e'tiboriga havola etildi. Bundan tashqari viloyatning barcha shahar tumanlarida mahallabay hamda xonadonbay tarzda targ'ibotlarni kuchaytirish maqsadida mobil targ'ibot guruhlari tuzilib, ushbu guruhlar tomonidan 1,292 muassasalar, xususan 12 ta'lim muassasalarida, 21 huquqni muhofaza qiluvchi organlar va harbiylar ishtirokida, 85 korxona tashkilotlarida, 135 jamoat transportlarida, 593 jamoat joylarida hamda 890 mahalla fuqarolar yig'inlarida jami 2,100,000 nafardan ziyod fuqaroga tushuntirishlar berildi. Kiber jinoyatlar qurboniga aylanmaslikni targ'ib etuvchi 71,180 flyer va tarqatma materiallar aholiga tarqatilgan bo'lsa, 14 bannerlar va 8 elektron ekranlar orqali har kuni kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi kompleks targ'ibot tadbirlari yoritib borilmoqda. Shu bilan birga viloyatda mavjud bo'lgan tijorat banklarida ham targ'ibotlar tashkil etilib, ushbu yo'nalishda jami 123,000 dan ziyod fuqaroga tushuntirish targ'ibot ishlari bank mas'ul xodimlari ishtirokida amalga oshirildi. Hozirda bu kabi keng qamrovli targ'ibot tadbirlari yuqori sur'atlarda davom ettirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2024 yil 8-iyun kungi tegishli buyrug'iga asosan ichki ishlar organlari harbiy xizmatchi ayollar va xodimalari o'rtasida Tomaris izdoshlari tanlov musobaqasini o'tkazish belgilangan bo'lib, ushbu musobaqaning birinchi bosqichi joriy yilning 16-19 iyul kunlari Andijon shahrida joylashgan Do'stlik sport majmuasida bo'lib o'tdi. Tashkil etilgan musobaqada Andijon viloyati va uning quyi tizimlarida faoliyat olib borayotgan 40 ziyod ayol xodimalar ishtirok etdi. Bellashuvlar qizg'in va munosabsiz bahslarga boy tarzda o'tdi. Musobaqa shartlariga ko'ra ishtirokchilar jamoani tanishtirish, Kalashnikov avtomati va Makarov pistoletidan amaliy o'q otish, yaradorlarni jang maydonidan olib chiqish, 800, 400, 200, 100 metrli estafetaga yugurish, erkin uslubda 50 metrga suzish bo'yicha o'zaro bellashdilar. Musobaqa so'ngida g'olib va sovrindorlarga Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan boshqarma boshlig'ining diplom, medal va pul mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. Odam savdosiga qarshi kurashish va munosib mehnat masalalari bo'yicha Andijon viloyat hududiy komissiya tarkibiy a'zolari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 21 dekabrdagi odam savdosiga qarshi kurashish va munosib mehnat tamoyillarini keng joriy etishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida 30-iyul Butunjahon odam savdosiga qarshi kurashish kuni munosabati bilan Andijon viloyatining barcha hududlarida aholining barcha qatlami orasida keng qamrovli kompleks profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Xususan joriy yilning 22-iyul kuni odam savdosiga qarshi kurashish masalalari bo'yicha kichik komissiya tarkibi a'zolari tomonidan Andijon shahrida joylashgan temir yo'l vokzalida, Ishga marhamat mono markazida hamda Andijon avtovokzalida targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. O'tkazilgan targ'ibot tadbirlari davomida ishtirokchilarga asr balosi bo'lmuş odam savdosining qurboniga aylanmaslik, odam savdosi insonning erkinligi, tengligi va shaxsiy daxlsizligiga bevosita putur yetkazishi, uni turli xo'rliklarga
duchor etishi, odam savdosi deb atalmish mudhish jinoiy faoliyat ortida noqonuniy migratsiya, majburiy mehnat, zamonaviy qullik, jinsiy ekspluatatsiya, harbiy to'qnashuvlarda foydalanish kabi qabih qonunga zid qilmishlar yotishi haqida atroflicha tushunchalar berildi. Joriy yilning 4-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri hamda O'zbekiston mahallalar uyushmasi raisi o'rtasida tuzilgan qo'shma ko'rsatmaga asosan 5-iyul kunidan 5-avgust kuniga qadar keng qamrovli turmush profilaktik tadbiri o'tkazilishi belgilangan. Mazkur ko'rsatma ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi hamda O'zbekiston mahallalar uyushmasi Andijon viloyati boshqarmasi tomonidan ham qo'shma ko'rsatma imzolangan. Viloyatimizning barcha shahar tumanlarida o'tkazilgan keng qamrovli turmush profilaktik tadbirining 1-10 kunligi davomida bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan mazkur tadbirni o'tkazish uchun ichki ishlar organlari, fuqarolik jamiyati institutlari hamda boshqa muassasalardan jami 2011 nafar xodim jalb etildi. Tadbirlar davomida 2702 nafar oilalar o'rganib chiqildi. Tadbir ishtirokchilari tomonidan muammolari aniqlanib, bartaraf etilishi ta'minlangan oilalar 744 tani tashkil qildi. Hozirgi kunda xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar hamda mahalla yettiligi a'zolari tomonidan turmush profilaktik tadbiri izchil ravishda o'tkazilmoqda. Voleybol bo'yicha Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i kubogi musobaqasining tuman bosqichi g'oliblari aniqlandi. Jumladan Baliqchi tumanining 66 ta mahallasidagi jamoalar sportning voleybol turi bo'yicha kubog musobaqasida bahs olib borishdi. Murosasiz uchrashuvlarda saralangan jamoalar tuman bosqichining final o'yinlarigacha yetib bordi. Yakuniy natijalarga ko'ra erkaklar o'rtasidagi final bahsida Zulfiqor mahallasining yoshlari 1-o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, ayollar o'rtasidagi final uchrashuvida Jasorat mahallasi yoshlari g'olib bo'ldi. G'olib va sovrindorlar tashkilotchilarning diplom, medal, kubok hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish, ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan musobaqa mahallalarda 18-30 yoshli o'g'il-qizlardan iborat jamoalarning shakllanishiga ham hissa qo'shmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i kubogi musobaqasining tuman bosqichida g'alaba qozongan jamoalar viloyat finalida o'z omad va mahoratlarini sinab ko'rishadi. 51 nafar ichki ishlar organlari xodimlari uchun qadimiy va navqiron Xorazm viloyatiga 3 kunlik sayohat uyushtirildi. Sayohatda xodimlar 1-chi kuni O'rta Osiyoda, balki butun jahonda Xiva Ichanqala muzey qo'riqxonasi nomi bilan 1990 yil 12 dekabrda Jahon madaniy merosi UNESCO tashkiloti ro'yxatiga kirgan qadimdan to bugungi kungacha bo'lgan Xorazm tarixi, madaniyati, amaliy san'ati, hunarmandchiligi va adabiyotini o'zida joy etgan 53 ta tarixiy madaniy yodgorlikni o'z ichiga olgan majmuada bo'lishdi. Sayohatchilar Ichanqala muzey qo'riqxonasi boshlovchilari hamrohligida moziyda o'ziga xos tamaddun, ilm-fan va madaniyat markazi bo'lgan Xorazm shohlar poytaxti Xiva shahrining yuzaga kelish tarixi va asoslari bilan yaqindan tanishdilar. Tarixda shaharning obodonchiligi, madrasa va masjidlar, karvonsaroylar va boshqa tarixiy binolarning qurilishi, uslub va andozalari haqida ishtirokchilarga atroflicha tushunchalar berildi. Shuningdek, sayohatning ikkinchi kunida xodimlar Xorazm tarixida mard va jasurligi bilan o'chmas iz qoldirgan Urgan shahrining istirohat bog'ida haykali o'rnatilgan Shahzoda Jaloliddin Manguberdi Avesto yodgorligi majmuasini tamosha qildilar. Diqqat qidiruv. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati tomonidan Jinoyat kodeksining 167 moddasi 3 qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etib, hozirda huquqni muhofaza qiluvchi organlardan yashirinib yurgan 1987 yilda Xo'jaobod tumanida tug'ilgan Rahmanov Husniddin Dilshodovich qidirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, agar siz ushbu shaxs to'g'risida biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 74 225 33 40 90 525 55 53 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir saqlanishi to'liq kafolatlanadi. Ichki ishlar vazirining ichki ishlar organlari ma'naviy ma'rifiy xizmati faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 400-chi sonli buyrug'i talablari asosida bugun 27 iyul kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tdi.
Unda dastlab Andijon davlat universiteti milliy g'oya ma'naviyat asoslari va huquq ta'lim kafedrasi katta o'qituvchisi Husanboy Umarov bugungi dunyoning siyosiy manzarasi mavzusida ma'ruza qilib, hozirgi kundagi geosiyosiy vaziyat to'g'risida shaxsiy tarkibga atroflicha ma'lumotlar taqdim etdi. Shuningdek, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'limi yoshlar bilan ishlash guruhi katta inspektori kapitan Javohirbek O'ktamov tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2024 yil 5-iyun kungi O'zbekiston Respublikasining manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonun ijrosini samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 210-sonli qarorining mazmun-mohiyati shaxsiy tarkib e'tiboriga batafsil yetkazildi. Bundan tashqari, hozirda xodimlar orasida ko'p uchrayotgan bel umurtqalari churrasi va ularning profilaktikasi bo'yicha Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi poliklinikasi nevrolog shifokori Rano Alixanova tomonidan suhbat tashkil etilib, xodimlarga ushbu turdagi kasalliklarni oldini olishga qaratilgan barcha zaruriy tavsiyalar taqdim etildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan Ichki ishlar vazirligi va boshqarma boshlig'ining tegishli buyruq va ko'rsatmalari o'qib eshitilib, xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish, korrupsion holatlarga yo'l qo'ymaslik, shaxsiy tarkibning o'z xizmat vazifalariga vijdonan yondashishlari kerakligi bo'yicha topshiriqlar berildi. Ma'rifat soati so'ngidan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyrug'i bilan yangi lavozimga tayinlangan bir guruh xodimlar shaxsiy tarkib e'tiboriga tanishtirilib, xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.